Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. House Mobile'da bugün kelgan tovarlarimiz. Eslatib o'taman, bizdagi har bir tovar A+ holatda va yuzlab telefonlarda tanlangan bo'ladi va siz istagan smartfon har doim naliçada bo'ladi. Bizda ko'plab magazinlarimiz borligi tufayli hamma magazinimiz tovarga limmo-lim to'la bo'ladi. Inshaalloh bemalol qo'ng'iroq qilib bizga zakaz beringlar. Xohlagan smartfonlarni eng tez fursatda mutlaqo bepul tarzda yetkazib beramiz. Har doimgidek noodatiy smartfonlardan, chegirmadagi smartfonlardan ko'rsatishni boshlayman. Smartfonimiz bitta buklanishi bilan elegant telefonga aylanadi. Mana salafallari olinmagan va o'ziga xos uslubni xohlovchilar uchun bronza rangdagi Z Flip 2 smartfonimiz 8256 lik ekrani Z Flip 5 dan ko'ra ham yorqinroq bo'ladi buniki. Negadir menga shu Z Flip ekrani yoqadi. Ikkisiniki sababi nihoyatda tezkor, nihoyatda tiniq va 8 operativka 256 xotira. S15G dan arzon narxga sizlar uchun chegirma narxda atigi 209 dollarga qilib beraman hurmatli obunachilar. Hozir zakaz beradigan joyi lekin. Xo'p, keyingi modelimiz esa Samsung tarixidagi eng kuchli smartfon hisoblangan S23 Plus modelini kremiy rangi hisoblanadi. Ekrandagi laminatsiyalari hamma yo'g'ini yangi turibdi. 256 xotira, 8+8 RAM, Snapdragon 8 Gen 2 va juda ham kuchli Gorilla Glass Victus 2 bilan himoyalangan xullas mo'shni smartfonni sizlarga chegirma qilgan holatda narxini 625 dollar qilib beraman. Buni narxi 720 dollar edi, chegirma bo'lib ketdi. Hurmatli obunachilar, hozir oladigan xonasi. Xo'p. Keyingi modelimiz esa S21 Ultra modelimiz bo'ladi. Hurmatli obunachilar, Samsung S21 Ultra smartfonlarimizni bizda Kalit Stivas kirib kelgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Titan kumush rangda va qora rangda. Hammasi A+ kategoriyada, kak novi holatda. Bu telefonlarimizdan bizda xudo xolasak aytib o'tganimdek, kalit stivada 409 dollardan A+ holatda, yangidagi holatda bo'ladi. Va buni bizda A-B holatdagilari ham bo'ladi. Ular 370-380 chiqadi. Lekin men sizlarga A+ olishlarini tavsiya qilaman, chunki A+ olsalaringiz baraka topib yillar davomida sizlar uchun qadrli telefon bo'lishadi. Yangi telefonni mazax ishlatganga nima yetsin? Uringan telefonni olib, ichiz chiqmay yurgandan ko'ra-da. Keyin esa Samsung S22 Ultra'ni mana salafallari olinmagan ideal holatdasini ko'rishlaringiz mumkin. Xudo xolasa bu telefonimni sizlarga 590 dollar qilib beraman. Ajoyib rangda, ajoyib uslubda ishlangan mana. Burgundiy rang deyiladi bu. Bu faqatgina S22 Ultra'ga xos bo'lgan ajoyib smartfon hisoblanadi. Keyingi modelimiz esa Samsung A82. Hozirgi paytda ko'p magazinda A82ni topishingiz juda qiyin masala. House Mobile desa keyin kalit stivada hamma rangi naliçada bor. Bu smartfon ekran AMOLED 120 Hz'lik qayrilgan display bilan jihozlangan. Snapdragon 855 protsessoriga ega, 6+6 RAM, 128 xotiraga ega. Xullas, mo'shni smartfonni arzon narxga 189 dollar evaziga xarid qilish imkoni bosiladi. A seriyani premium class modeli hisoblanadi. Bugun kun davomida ham juda ko'p sotilgan model hisoblanadi. Kun qahramoni desa ham bo'ladi. Endi men sizlarga hozirgi paytda eng trenddagi smartfonlardan biri hisoblangan S21 Plus modellarimizni 309 dollardan taklif etaman. Ya'niki A+ holatda, yangidagi holatdagisini. A-B holatdagilari esa 280-270 dan chiqadi. Men sizlarga shunaqangi yangi holatdagilarni taklif etaman. Olib baraka topasizlar. A90 modellarimizdan kalit stivada kirib kelgan mana A90 bu gamerlar uchun ayni muddao bo'luvchi ajoyib hoshiyaga ega, Snapdragon 855, 4,5 amperli batareya, 6+6 RAM, 128 GB'lik xotira, mo'shni smartfon, PUBG da ham 60 FPS da ochib beradi. Bu smartfonimizni 170 dollar evaziga A+ holatda, ya'ni yangidagi holatdagisini olish imkoni bor sizlarda. Keyin bizda S15G so'raganlarga mana S15G da nechta kerak bo'lsa aytib olasizlar. O'ziga xos uslubda, orqasi matvi aura blue rangda ishlangan, juda ko'pchilik yoquvchi va naqangi gold ranglari ham bor. Gold bitta kelganda sraz ketadi, bilasizlar. O'zi 2ta, 3ta keladi xolos gold rangi. Qora rangi ham bor, ajoyib uslubda. Smartfonlarimiz 220 dollardan, 8 GB'lik RAM, 256 xotira, 4,5 amperli batareya bilan jihozlangan. Bu gigant telefonni batareyasi ham gigant. Katta ekranda ishlatish naqadar maroqli bo'ladi. Albatta, hozir ham biz S15 ishlatamiz. Baraka topib ishlatyapmiz. Xudo xolasa sizlarga taklif etamiz. Esingam Ultra bitta ko'rsatib beraman mana. Salafan holatda, mana salafanlar olinmagan ko'rinayotgan bo'lsa mana. Ekranda zavodskiy laminatsiyalar olinmagan, titan kumush rang deyiladi. Bu faqatgina S21 Ultra'ga xos bo'lgan ajoyib telefonlarga bitta e'tibor beringlar. Telefonning holati shunaqa bo'ladi mana. Olgan odam baraka topadi. Gap barakada, puli qanchalikda biz. Endi esa Samsung Note 20 modellarimizda bronza rangi bor.
Aynı paytda bu bronz ranglarini biz sizlarga 255 dan qilib beramiz. Qizil rangini esa 235 dan qilib beramiz. Mana bronz rangi qimmatroq keladi, chunki o'ta darajada ideal bo'ladi A+ holatda va bu rangini topishda qiyin masala bo'ladi. Mana qorasi ham qilt yangi holatda. Hamma yo'g'i chotki 255 dollardan qilib beramiz. A 90 larda bitta qora ranglar ham kelibdi. Salafarlar olinmagan mana. 170 dollardan. Keyin LG Velvet kemay qo'yibdi. Mana bir dona kelib qoldi. Shoshilinglar. 170 dollarga 8 li operativka, Snapdragon protsessor, 4,5 amperli batareya, OLED qimmatbaho displey, uzunchoq, ajoyib dizaynga ega bo'lgan LG Velvet smartfonlari sizlarga muntazir. Keyin men sizlarni hayratga solmoqchiman. Xo'p, o'zi buni videoda boshida ko'rsatishim kerak edi. Men e'tiborsizlik qilib qo'yibman mana. Telefonda akulasi. Qaranglar mana. Juda ham olibda narsa. Telefon hayratga soladi ancha muncha odamni. Keyin LG Win deyiladi. Mana salafarlar olinmagan Muhammad Aziz ko'rsataylikda. Keyin LG Winni bilinglar, bunaqa idealini sotmaganman biron marta. Bunaqa yangi holatda esini. Mana olinglar, baraka topinglar, 230 dollar qilib beraman. Uringanini ham 230 sotayapti deydi, to'g'risi. Eng tinig'i mana. House Mobile tarixida ilk bor bunaqa ideal holatdagi LG Win modeli. Keyin bizda mana S21 da plusda ham naqangi violet rangi bor. S21 da mana violet rangi qora ranglar mana. Ideal holatda smartfonlarimizni xo'p xudo xolasa chegirma narxda qilib beramiz inshaalloh 280 dollardan A+ holatda eng tinig'ini olishlaringiz mumkin bo'ladi. Keyingi modelimiz esa Samsung S20 ning oq rangi, 12 plus 8 RAM, 128 xotira, PUBG da 90 ochadi, dinamik AMOLED display, 120 Hz AMOLED display, sami moshni, sami modni smartfon, sizlar uchun chegirma narxda 239 dollarni tashkil qiladi. Xohlagan ranglaringizni buyurtma qilishingiz mumkin. Bizda naqangi moviy osmon rangda, space grey rangda barcha ranglari bor. Operatorlarimizga qo'ng'iroq qilsalaringiz, Telegram orqali telefonda xususiyatlari, narxlari va batafsil ma'lumotlarini berib o'tishadi. Har bir operatorimiz sizlarning xizmatlaringizda bo'lishadi inshaalloh. Biz sizlarga sifatli xizmat ko'rsatish uchun tunu kun xizmatlaringizda biz. Samsung S20 Plus modellarimiz ham kelgan. 12 plus 8 RAM, 256 xotira, Snapdragon 865 protsessoriga ega bo'lgan, katta batareya, katta ekran, katta ham emas, kichik ham emas, o'rtacha dizayndagi ajoyib smartfondir. Sizlarga 270 dollardan qilib beraman, hurmatli obunachilar. O'ta darajada ideal holatda. Keyin esa ilk bor Samsung tarixida 108 megapiksellik kamera, 100x'li optik zoom, Snapdragon 865 protsessor, 5000 amperli quvvatli batareya va juda seriozni ko'rinishga ega bo'lgan seriozni smartfon. Eng bagatli smartfonda o'zim ham shu telefondan ishlataman. Hozir ikkinchi telefonga nomerim 77-271-77-77 shaxsan o'zim bilan bog'lanmoqchi bo'lganlarga shu telefonda ishlataman. Buni zo'r tomoni zapis zvankov programmasi bor. Zaryadi vaqti uzoqqa yetadi. 2-3 kunlab ishlatish kerak bo'lsa, bu telefonni batareykasi uchun, qo'lga o'rnatish uchun hamma jihatdan odamni o'ziga jalb qila oladi. Smartfonlarimiz narxi kredit ham bo'lsa 340 dollardan eng tinalarini 339 dollardan hali qilib beraman. Bular A+ deyiladi. Yangidek holatda bo'ladi. A- lari, B holatlari esa 280-285 dollardan chiqadi. Men sizlarga shu A+ ni tavsiya etaman. Bu yangi bo'ladi. Keyin bizda bitta zo'r tomoni, sizlar har doim eng tiniq telefon sifatga e'tibor qaratadigan mijozsizlar, sifatni qadrlovchilar uchun ayni muddao bo'ladi. Bu smartfonlar holati sizlarni rozi qiladi inshaalloh. Endi men sizlarga Samsungning ajoyib rangini ko'rsataman. Qora ham emas, yashil ham emas, izmirut rangdagi M23 model salafarlari olinmagan, kak novi holatda kichli operativga, katta hajmli xotiraga ega bo'lgan. Xohlasalar ham naqangi yalpiz ranglari sotuvda bor. Bu smartfonlarimiz narxini 150 dollardan qilib beramiz sizlarga. Super chegirma narxda ko'rinish jihatidan 52 dan ko'ra chiroyliroq ishlangan, 53 dan ko'ra chiroyliroq ishlangan. Buni bitta katta modeli M33 modeli 5000 amperli quvvatli batareya, 6 GB RAM, katta yorqin displey, quvvatli batareya, kuchli tezkor protsessor. Bu smartfonimiz narxini esa 160 dollar qilib beramiz. Bu ham 170 dollar edi chegirmada. Keyin esa to'lin oydek oq rangda ajoyib A32 5G smartfoni modni dizaynga ega bo'lgan, katta hajmli xotira, kuchli operativni pamyatga ega bo'lgan va turli xil uslubdagi ranglarda o'z uslubingizga mos rangni tanlab, o'z uslubingizga urg'u berishingiz mumkin. Mana ko'rishlaringiz mumkin. O'ta darajada ideal, hammasi salafan holatda. Bu sovg'uchi olmoqchi bo'lsalaring, sovg'a qilmoqchi bo'lgan odamlaringni barcha imkoniyatlardan foydalanishga imkon yaratib beradi. Smartfonni narxi kredit ham bo'lsa 137 dollar tashkil qiladi.
kalit sifatida kirib kelgan, xudo xolasa. Keyingi modellarimiz esa, xo'p, sizlarni hayratga soluvchi bir buklanishi bilan cho'ntak uchun mo'ljallangan elegant smartfonga aylanuvchi, o'tgan safargi hammasi filplan sotilib ketdi. Qora rangda o'ta darajada ideal holatda ekan, bitta nuqtasi yo'q. Ekranlari ham mana cho'tki, yo'l pulli yo'q mana. Toza mana rangi juda ko'pchilik yoqadi, kremiy rangda. Mana qaysi rangini olmoqchi bo'lsalaringiz, inshaalloh bemalol zakaz berishlaringiz mumkin. Smartfonlarimiz 320 dollardan dastavkalar mutlaqo bepul 8256li Z Flip 3 modelimiz. Legendar ne smartfon Samsung Note 10 da 275 dolardan 12256li barcha rasvetkalari bor. Endi esa masalada ajoyib smartfonlarni tanishtiraman. Elegantni, kompaktni dizayn S17 A+ kategoriyada yangi deylari. Bunaqa S17 o'zimga zarur bo'lgan paytda O'zbekistonda topolmaganman, to'g'risi. Ana, salafonlar olinmagan. Shoshilinglar, S10E kichkina bo'lishiga qaramasdan katta displeyga ega, batareykasi ham zo'r, o'zi ham qo'lga erkin o'rnashadi, atpechatkasi yon tarafda bir teginish bilan bir zumda tez ochilishi, hamma jihatdan inson uchun mukammal darajada ishlangan smartfon. Hojatlar kerak bo'lsa ikkitadan olishyapti. Bu telefonni bugun bitta klientimizdan LG Velvet'ga almashtirdilar. Haqiqatda zo'r smartfon, 155 dollarga pashti M23 narxida flagman kategoriyadagi telefonni olyapsizlar. Eng qizig'ini aytaman, S10E'da qiziqish qildi, bo'l magazindan so'ranglar. Yo'q, S10E 155 dan. Tinig'i yo'q. Bizda har doim bor, xudo xolasa. Mana Note 20larga ham bitta e'tibor qaratasizlar mana. Mana salafon ko'rinyapti, past salafonlar mana. Ideal Note 20lar. Bunaqa Note 20ni ham to'g'risini aytaman, maqtanish bas. Note 20 topolmaysizlar bunaqa holatda esini. Bu yangidek holatda bo'ladi, salafon holatda. Olgan odam baraka topadi, xudo xolasa. Xo'p. Endi men sizlarga iPhone'lardan arzon narxda taklif etishni boshlayman. iPhone 7 ni 32 100 batareykali ideal holatda kirib keldi mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Narxi kirdan ham bo'lsa 109 dollardan tashkil qiladi. Hozir oladigan joyi iPhone 7 100 batareykali. iPhone XS'larda ideal holatda mana ko'rishlaringiz mumkin. 225 dan 245 dollargacha chiqadi narxlari. Kalit sifatida kirib kelgan. iPhone 11 Pro da 256 88% batareykaga ega, Face ID ishlamaydi, narxi 280 dollar beraman. iPhone XS narxida 256 lik XS 280 bo'lyapti. Mana 280 dollarga 11 Pro 88% lik green ideal holatda sizni olasizlar. Hamma yo'q o'chdiki. Prosta Face ID'si yo'q. Men o'zim 14 Pro ishlataman, Face ID ishlatmayman, to'g'risi. Face ID uncha kerak emas. 64-78% XS'lar narxini aytib o'tdim. Keyin bizda mana iPhone XS'lar oq rangi, 3 xil rangda chiqqan. 3 xil rangini qaysi rangi sizga mos kelsa aytaverasizlar mana. Salafon olinmagan XS'lar ham bor ekan. S2020 so'rayotganlar, shoshilamiz. Ikkala rangidan ideal holatda. Narxi keladigan bo'lsa 155, 160 dollardan chiqadi. 128, 64 bo'ladi xotirasi. Dunyoning eng yengil, eng kichik 5G smartfoni, iPhone 12 mini smartfonlarini keng kalit sifatida sizlarga taqdim etaman. Ajoyib uslubda ishlangan, yorqin zamonaviy uslubdagi ranglarda o'z uslubingizga mos smartfonni olasizlar. Bu qo'lga shunaqa yengil, shunaqa zo'r o'rnashadi, atroflari keramik bilan qoplangan, nasnada, natsizlarda. O'zim ishlatgan paytimda mashinam suvda qolib ketgan paytda yuborganimda tushib ketgan, ishtimolmagan. Bu telefonni men yillar davomida kutganman. Bu telefonni taqqan, ishlatgandan keyin men AirPods taqish tashlaganman. Bu smartfon men uchun juda ham qadrli smartfon. Narxi keladigan bo'lsa 64 taylar narxi 280 dollardan 300 gacha, 128 taylar 300 dan 325 dollargacha chiqyapti. Va holati ko'rib turganlaringizda ajoyib ideal holatda va hamma rasvetkalari bor, xudo xolasa. Keyingi modelimiz esa, xo'p, iPhone 14 Pro, iPhone 13 Pro lar haqida bo'ladi. iPhone 14 Pro a'lo holatda, ikkita SIM kartali ideal holatda, karobka hujjatlari bor, narxi esa 880 dollar. 870 dollardan qilib beraman, hurmatli obunachilar. 128 87% batareykali, narxi bu xullas holat ideal holatda mana 695 dollar qilib beramiz. iPhone 11 larimiz bor. iPhone 11 larimiz ham karobka hujjatlari bilan 128 82% batareykali 320 dollar qilib beramiz. iPhone XS Max'imiz ham bor, bitta 256 88% batareykali mana 319 dollar qilib beramiz. A'lo holatda, holati. Keyin bizda Poco X3 bor. Arzonchi model so'rayotganlarga 143 dollarga karobka hujjatlari bilan 6G 128 tali, Redmi 9 bor, 64 tali xotiraga ega bo'lgan, 80 dollarga qilib beraman. 14 Pro da mana
Sizler için çekim narxi 1090 dolar veraman. Hurmatli obunachilar, bu eksklyuziv yangi narxda sizlarga taqdim etaman. Xudo xolasa sizlar bugun kelgan tovarlar bilan tanishib chiqdilaringiz, sizlar izlagan smartfonni bu videoda aytib o'tmagan bo'lsam, qo'ng'iroq qilib zakaz beringlar. Bizda barcha smartfonni eng sifatlisini eng qulay narxda, eng sifatli ravishda yetkazib beramiz inshaalloh. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Endi keyingi videolarimiz Dubayda bo'ladi. Dubayda o'sha Apple Store'da ve Dubai'deki nakalları kursatamız. Sebabı bugün ertege Dubai'ye çıkartamız. Bu da xolası bizi kucak işle devam ettiler. Salamat bol ile.